Barchaga assalomu alaykum. Navbatdagi video darsligimizda pulmonologiya bo'limini patologiya qismiga ham kirib keldik. Ana endi patologiyadan birinchi darsimizni boshlaymiz. Navbatdagi slaytimizda endi biz deep venous thrombosis haqida gaplashib o'tamiz. Ya'ni chuqur venalardagi tromb holati. Demak, ko'ryapsizlar, o'sha blood clot, qon laxtasi, tromb chuqur venalarda paydo bo'ladi. Va ana shu chuqur venalar shishadi, ko'ryapsizlar. Tasavvur qilamiz, chuqur vena deganda oyoqda yuzasida joylashganmi yoki chuqurroqda joylashganmi degan ma'noda. Bu chuqurroqda joylashgan vena mana bu joyda tromb paydo bo'lib qoldi. Endi venadan qon yurak tomoniga qarab ketish kerak edi. Lekin shu joyda dimlanishni boshlab turib, endi mana bu qon tomirda o'tkazuvchanlik oshib ketib, to'qimaga suyuqlikni o'tkazishni boshlaydi. Shuning hisobiga deep venous thrombosis bitta belgisi swelling, ya'ni oyoq shishib ketadi. Va shu joyda giperemiya bo'lganligi uchun, qon dimlanib qolganligi uchun redness, ya'ni qizarish holati bo'ladi, ushlaganimizda iliq bo'ladi va og'riq ham sezishimiz mumkin bo'ladi. Demak, mana shu belgilar deep venous trombozitning asosiy belgilari. Va buni deep venous trombozit paydo bo'lish uchun Virchow triadasi uchligi bor. Demak, mana shu uchliklardan har biri sodir bo'lsa, keyin mana shu DVT paydo bo'lishi ehtimoliga oshib ketadi. Birinchisi stas. Ya'ni venous stas bo'lishi mumkin. Mana bu qon oqimini to'xtashi qon tomir ichida. Qachonki qon oqimi to'xtaganda, mana shu qon ichidagi o'sha koagulyatsion faktorlar bor. Koagulyatsiya deganda qon yuvishi, tromb paydo bo'lish jarayoni. Ana shu faktorlar qon to'xtaganda bir-biri bilan aktivlanib ketish ehtimoliga oshib ketib, mana bu trombni paydo qilib qo'yadi. Demak, birinchisi stas. Misol uchun, operatsiyadan keyin deyapti, postoperativ holatlarda. Turli xil oyoqdagi proseduralar yoki biror bir dori-darmonlarda adverse effekti sifatida namoyon bo'ladi. Yoki mana uzoq masofalarga mashinada yurish yoki uzoq masofalarga uchish holatida ham oyog'imizni deyarli ishlatmaymiz. Bir xilda o'sha o'tirib ketish holati ham oyoqdagi venalar oqimiga ta'sir ko'rsatishi mumkin, ya'ni stazga olib kelib qo'yadi. Va keyingisi giperkoagulyatsion holat. Giperkoagulyatsiya bu o'sha qondagi yuvish faktorlarini ortiqcha darajada aktivlashib, kerak emas joylarda ham tromb paydo bo'lish holatlari bo'ladi. Bu turli xil o'sha koagulyatsion cascade proteinlardagi mutatsiyalar hisobiga bo'lishi mumkin. Misol uchun 5-chi faktordagi mutatsiyalar bor. Buni gematologiyada batafsil gaplashamiz. Hozir qisqacha shuncha berib o'tib ketaman. Mana shu 5-chi faktor normada tromb paydo qiluvchi koagulyatsion faktor hisoblanadi. Lekin buni ingibirlab turuvchi omillarimiz bor. Ya'ni shu yerda bir narsani bilib olinglar. Doim organizmimizda trombni paydo qiluvchi va trombni paydo qilmaydigan omillar muvozanatda turadi. Ikkalasi muvozanatda turadi. Endi mana shu faktor 5-chi faktor doimiy ravishda protein C bilan ingibirlanib turadi. Mana shu protein C hozir nimaligini aytmayman. Bu protein C qonda iuvchanligini kamaytiruvchi faktor hisoblanadi. Faktor 5 bo'lsa aktivlovchi faktor hisoblanadi. Ya'ni bir-birini ingibirlab turib, muvozanatni ushlab turadi. Shu faktor 5 laden degan nomlangan kasallik bor. Ya'ni mana shu 5-chi faktor mana bu protein C ga parchalanmay qoladi. Ya'ni resistent bo'lib mutatsiyaga uchrab qoladi. Bu degani doimiy ravishda mana shu 5-chi faktorni aktivlashi giperkoagulyatsion holatni keltirib chiqarib qo'yish mumkin. Yoki turli xil oral kontratseptiv moddalarni iste'moli. Demak, kontratseptiv moddalar deganda ana shu homiladorlikni oldini olish uchun ichiladigan dorilar hisoblanadi. Ko'pincha tarkibi progesteron yoki estrogen bo'lishi mumkin. Yoki homiladorlik paytida ham estrogenni miqdori o'sha homilador onada oshib ketadi. Estrogenni oshishi jigardan mana bu koagulyatsion faktorlarda miqdorini ko'proq ishlab chiqarishiga sabab bo'ladi va giperkoagulyatsiya holatini keltirib chiqaradi. Demak, ikkinchi holatni ham ko'rib chiqdik. Endi uchinchisi endoteliyda zararlanishi. Mana shu endoteliy zararlangandan keyin endoteliy mana bu hujayralarini ostida bazal membrana joylashgan bo'ladi va bazal membranada kollagen joylashgan bo'ladi. Buni subendotelial kollagen deymiz. Mana shu subendotelial kollagen bu ham koagulyatsion kaskadni aktivlashtirib yuborish qobiliyatiga ega. Ya'ni endoteliyda olib tashlaganlaringda mana bu endoteliyda ostidagi to'qima bilan qon yuvish faktorlari yana ham reaksiya kirishib, tezlashib, shu joyda tromb paydo bo'lishi yana ham kuchayib ketadi. Demak, mana shu uchala sabab bo'lishi kerak, ayniqsa mana endoteliy zararlanishi birinchi o'rinda sodir bo'lishi kerak, guys. Ana endi tasavvur qilaylik, mana shu tromb yurib ketib qoldi. Ya'ni tromb paydo bo'ladi chuqur venalarda, endi sekin tromb vena bo'yicha yuqoriga qarab ko'tarilib ketaveradi, ya'ni bizda venous sistemani qabul qiluvchi yurak qismi, ya'ni o'ng tomonga kelib quyiladi. Birinchi o'ng bo'lmacha, undan keyin o'ng qorinchaga kelib quyiladi va o'ng qorinchadan o'pkaga o'tib qolishi mumkin. Shuning hisobiga mana pulmonar embolizmga sabab bo'lib qoladi, mana shu oyoqlardagi mayda trombchalar. Bu bo'lishi mumkin proximal chuqur venalarda, oyoqlarda. Bular qaysilar desa,
iliak venalar, femoral venalar yoki popliteal venalar hisoblanadi. Bular qaysiligini hozir birma-bir aytib o'tib ketaman. Iliak venalar bular mana shu chanoq sohamizda ikkiga ajralgandan keyin paydo bo'luvchi shu joydagi ikkita venalar hisoblanadi. Femoral bu sondagi vena hisoblanadi. Popliteal venalar tizzani, ya'ni orqa yuzasida joylashgan yirik venalar hisoblanadi. Asosan shu venalarda o'zi vena ham katta bo'lganligi uchun, buning ichidagi trombi ham katta bo'lganligi uchun pulmonar embolgacha sabab bo'lib qolishligi mumkin ekan, guys. Ana endi D-dimer haqida gaplashib o'tsak, bu D-dimer kematologiyada batafsil gaplashamiz. Ya'ni o'sha tromb paydo bo'ldi, keyin buni parchalangandan keyin paydo bo'luvchi qism hisoblanadi. Demak, mana shu D-dimerda ko'pincha klinikada mana shuni miqdorini bilish orqali ham deep venous trombozlarda bir qancha tashxislarni qo'yishimiz mumkin. Bizga hozir bu juda ham muhim narsa emas. Endi asosiy bunga tashxis qo'yishimiz yo'li, ko'ryapsizlar, compression ultrasound with doppler. Ya'ni dopplerda o'zida ko'rganimizda mana shu oyoqda qon oqimi qanday o'zgargan. Venostaz bo'lyaptimi? Vena qonlarida qanaqadir muammolar bormi? Klapanda muammo hisobiga vena shu joyda dimlanib, tromb paydo bo'lganmi? Batafsil o'zida dopplerda aytib beradi, guys. Shuni bilib olishimiz kerak. Endi buni davolash ikkita turga bo'linadi. Demak, birinchisi o'tkir holatlarda profilaktikada oldin olish bor, keyingisi doimiy uzoq muddatli davo sifatida yoki mana long term prevention degani uzoq muddatli oldini olish holatlari. Demak, birinchi holatlarda o'tkir, ikkinchi holatlarda uzoq muddatli dorilar berib o'tamiz. Demak, birinchi holatda ko'ryapsizlar, fraksiyaga uchramagan geparin yoki molekulyar massasi kam bo'lgan geparinlar. Buni boshqacha qilib enoxaparin ham deb ataymiz. Bular mana ko'ryapsizlar, profilaktika yoki o'tkir holatlarda oldini olish maqsadida beriladi. Va keyingisi doimiy ravishda uzoqroq muddat berganligimiz uchun bularda nazorat qilmasligan bo'laveradigan dorilar hisoblanadi. Mana to'g'ridan-to'g'ri oral koagulyantlar, antikoagulyant dorilar bor. Rivaroxaban, apixaban deb nomlangan dorilar hisoblanadi. Bularni hozir ko'rib chiqamiz. Endi e'tiborimizni birinchi mana bu rasmga qaratamiz. Demak, mana shu koagulyatsion kaskadning tuzilishi. Gematologiyada batafsil gaplashamiz. Demak, qonda paydo bo'lishi, qonda trombni paydo bo'lishi mana bu fibrinogendan fibrinni paydo bo'lishi oxirgi bosqich hisoblanadi. Ya'ni qondagi faktorlar, shu proteinchalar bir-birini aktivlab, oxiri fibrinogendan fibrin paydo qilib beradi. Bu fibrin ipchalari trombotitlarni ustiga to'r bo'lib yopilib, shu joyda tromb paydo qiladi yumaloq. Endi mana shu fibrinogendan fibrinni aktivlash uchun bir qancha faktorlar bu yerda asosiy rol o'ynab beradi. Demak, ko'ryapsizlar, o'z navbatida bu koagulyatsiya kaskadini ikkita turi bor, intrinsic pathway va extrinsic pathway bor. Ya'ni ichki va tashqi yo'liga bo'linadi. Ichki yo'li mana ko'ryapsizlar 12-chi faktor aktivlanadi, keyin bu 11-chi faktorda aktivlaydi, undan keyin 9-chi faktor aktivlanadi, 9-10 da aktivlaydi va 10-chi faktor 2-chi faktorda aktivlaydi. Shu 2-chi faktorda aktivlangan holati mana bu yonida kichkina A so'zi qo'shimchasi qo'shilsa aktivlangan holatni beradi. Bu trombin hisoblanadi. Ya'ni biz quyi sinflardan gaplashganmiz, gematologiyada batafsilroq gaplashamiz. O'sha protrombindan trombin paydo qildi. Demak, bu trombin keyin fibrinogendan fibringa aylantiradi va bizni haqiqiy trombimizni paydo qilar ekan. Endi ko'ryapsizlar, mana shu yo'llar bir-birini aktivlab beraveradi. Extrinsic pathway'da 7-chi faktor 7-chi aga o'tadi va 7-chi faktor to'g'ridan-to'g'ri 10-chini aktivlab yuboradi. Demak, mana shu ikkita yo'l orqali bizning organizmimizda tromb paydo bo'lar ekan. Ana endi yuqoridagi slaydda biz gaplashib o'tdik, bir qancha geparinlarni ko'rib o'tdik. Demak, fraksiyaga bo'linmagan geparin va molekulyar massasi kam bo'lgan geparin. Xo'p, bular nima qilib beradi geparinlar? Bular asosan aytdik, o'tkir holatlarda oldini olish maqsadida profilaktikada va o'tkir holatda menejment uchun berilar ekan, o'sha chuqur venadagi trombozlarda. Bu asosan ko'ryapsizlar, geparin qismi bor va pentasaxaridli qismi bo'ladi. Bu antitrombin deb nomlangan proteinga kelib birikadi. O'z nomi bilan mana antitrombin deyilyapti. Antitrombin faktor 10 bilan mana bu trombin omilini o'ziga yopishtirib olib bloklagan holatga o'tkazib qo'yadi. Demak, mana bu joyda ko'ryapsizlar, geparinlar. Misol uchun molekulyar massasi kam bo'lgan geparinlar pushtirangga bo'yab qo'yilgan faktorlarga ta'sir ko'rsatadi. Misol uchun mana 10A faktor bilan 2A faktorga deyilyapti. Ha, mana bu joyda ham aynan shu rasmni ko'rib turibmiz. Demak, geparinimiz antitrombinni aktivlashtirib turib, 10-chi faktor bilan mana bu trombin faktorini, 2A faktorini zararlaydi. Ya'ni endi bu bloklangandan keyin tasavvur qilamiz, endi fibrinogendan fibrin paydo bo'lmaydi va tromb paydo bo'lishi keskin kamayib ketadi. Lekin bu geparinning xosiyatlarini uzoq muddatli biz iste'mol qilib yura olmaymiz.
Ya'ni bularda o'ziga yarasha adverse effektlari bor, shuning uchun nazorat topib turishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun faqatgina o'tkir holatlarda qilinadi. Lekin uzoq muddatli profilaktika uchun, uzoq muddatli oldini olish uchun mana bunday oral antikoagulyantlar bersak bo'laveradi. Demak, mana ko'ryapsizlar, oral deb yozib qo'yapti. To'g'ridan-to'g'ri mana 10A faktorda, ya'ni aktivlangan 10-faktorda bloklovchi apixaban, rivaxaban deb nomlangan dorilarimiz bor. Bular to'g'ridan-to'g'ri 10-faktorni bloklaydi. Lekin gepariniga nisbatan adverse effektlari kam bo'lganligi uchun buni uzoq muddatli management uchun bersak bo'laveradi. Demak, mana shular uchun qisqacha tushunib olsak, bizga shuni o'zi yetadi. Sababi gematologiya kursimizda batafsil bular haqida yana ham qo'shimcha ma'lumot olamiz. Navbatdagi slaydimizda endi biz pulmonar embolizm haqida gaplashib o'tamiz. Yuqorida ham ko'rdik, pulmonar embolizm deganda o'zi asli kelib chiqish jihatidan bu pulmonar arteriyalarda bo'lmaydigan, lekin qon orqali boshqa joydan kelib qoluvchi har qanday narsalarga, misol uchun yog'ga aytishimiz mumkin, yog' tomchilari, yog' donachalari, havoga aytishimiz mumkin, trombga aytishimiz mumkin, hatto bakteriya biofilmlariga ham aytishimiz mumkin, ya'ni bakteriyani qanaqadir o'ziga xos eksudatlari bilan birgalikdagi holati. Keyingisi amniotik suyuqlik, ya'ni bir boshqacha qilib qo'g'anoq suv ham deb ataladi o'zbekchasiga, amnion suyuqligidan paydo bo'lgan o'sha proteinlar, undan keyingisi tumorlar ham kelib turib mana shu pulmonar arteriyalarda to'sib qo'yish mumkin, pulmonar embolizmga sabab bo'lib qolishligi mumkin. Demak, embol deganda boshqa joydan kelib qolgan nazarda tutiladi. Misol uchun tromb oyoqlardan, mana bu chuqur venalardan tromb kelib turib, mana deep venous thrombus kelib, agar mana shu o'pkadagi biror-bir arteriyalarga turib qolib, keyinchalik o'pkan nekroziga sabab bo'lsa, demakki bu narsa tromboembolizm, pulmonar tromboembolizm deb ataladi. Demak, yuqorida sanab o'tirgan faktorlarimizni biz xuddiki mnemonika sifatida embol most like a fat bat, ya'ni embollar o'sha yog'li ko'rshapalakka o'xshab tez harakatlanadi degan ma'noda ham beryapti. Buni yana boshqacha ma'lumotlari ham bor. Shunday deb tasarruf qilsanglar osonroq. Fat bat degan mnemonika bor. Demak, har birini bosh harfiga tuzib chiqilgan. Endi birinchi bo'lib yog'li embolni ko'rib chiqamiz. Mana shu narsaga e'tibor qaratinglar, bu yog'li embol asosan uzun suyaklar singanda paydo bo'ladi. Uzun suyaklar singanda bu suyaklarning komigida yog' tomchilari joylashgan bo'ladi. Ularga misol qilib aytishimiz mumkin, sarig'ilik, qizililik, o'sha biz aytayotgan iliklarimiz ham o'zi asli fibroblastlardan tashkil topgan yog'lar yoki lipofutsinli o'sha pigmentli yog'lardan tashkil topgan bo'lib, suyaklar singanda qonga chiqib ketib qoladi. Demak, borib turib shu joyga kelib turib qoladi. Shuning hisobiga triadasi bor, yog'li emboli triadasini bilib olinglar. Gipoksemiya bo'ladi, bu aniq. Gipoksemiya hammamiz yaxshi bilamiz. Demakki, o'sha kislorodning saturatsiyasi partial bosimi tushib ketadi qonda. Keyingisi neurologik buzilishlar va petechial rush bo'ladi. Shu narsaga e'tibor berishimiz kerak. Mana shu 3-chi petechial rush hal qiluvchisi bo'ladi. Ayniqsa mana shu ko'krak qafasi travmadan keyin to'sh suyagining oldingi qismlarida har xil toshmalar toshib ketadi. Petechial rushlar bo'ladi. Mana shu narsa yog'li embolizm bo'lganligini yaqqol belgisi hisoblanadi, bilib olishimiz kerak. Navbatdagi endi turi bu aeroembol hisoblanadi, ya'ni havoli embol. Bu bo'lishi mumkin, misol uchun azot pufakchalari bo'ladi. Biz hammamiz bilamiz, quyi sinflardan ham o'qiganmiz. Keston kasalligi deb nomlangan kasallik bor. Ya'ni suvga sho'ng'uvchilar bor, ya'ni yuqori bosimga o'tgan sari suvga cho'ng'inganda yoki qanaqadir shaxtalarga kirganda, pastki tomonga tushganda gazlarda bosim ortganda eruvchanlik ortib turib, qonda o'sha azot gazi ham eruvchanlik ortadi. Va keskin yuqoriga ko'tarilgan paytda o'sha gazlar sirasi pufakcha holatda chiqib ketishga ulgurmay qolib, shu qon tomirida ichida qolib ketadi va havoli embol bo'lib turib qoladi. Bu shunda bo'lishi mumkin yoki giperbarik kislorod bilan davolanganda katta bosim bilan kislorod beriladi va u bosimning o'pka to'qimalarini yorib turib, qon tomirida ichiga ham o'tib ketishi mumkin bo'ladi. Yoki yatrogenik sabablarga ham ko'ra turlari bor. Bu yatrogenik deganda asosan bemorda, ya'ni bemorga ko'rsatilgan mana bu amaliyot xato bo'ladi, ya'ni vrach xatosi hisobiga bo'ladi, ya'ni invaziv proseduralar. Ya'ni central line placement bor, ya'ni bu kateter, ayniqsa central line kateteri bu to'g'ridan-to'g'ri mana yugular venaga yoki superior vena cavaga oziqlantirish maqsadida kiritilgan kateterlar bo'ladi. Ana shular hisobiga ham katta havoni, o'sha bolusini jo'natib qo'ysam, keyinchalik bu vena orqali kelib turib, o'pkaga turib qolishligi mumkin bo'lar ekan. Bu yog'li embol emas, havoli embollarda ko'rib chiqdik hozir misol bilan. Va uchinchisi amnion suyuqligidagi embol hisoblanadi. Demak, bu ko'pincha tug'ruq vaqtida yoki tug'uduq bo'lgandan keyin sodir bo'ladi. Yana bo'lishi mumkin bachadonning har xil travmalari hisobiga bo'ladi. Demak, shu joyda o'sha bachadon muskullari qisqaradi, qon ketish holati bo'ladi. Shu amnion suyuqligidagi qanaqadir proteinlar yoki qanaqadir qon laxtalari ham
onani qoniga o'tib turib, venalarga o'tib turib, o'pkasigacha yetib borishi mumkin ekan. Va bu o'sha disseminated intravascular coagulatsiyaga ham sabab bo'ladi. Amniyon suyuqligi ham bo'ladi. Chunki bu amniyon suyuqligidagi embol yana biz o'ziga xos xususiyati o'sha coagulatsion faktorlarni aktivlashtirib olib turib, hamma organizmimizda ko'pgina organlarda tromb paydo qiladi, massiv. Bu oxiri o'limga ham sabab bo'lib qolishligi mumkin. Kamdan kam uchraydi, lekin ko'ryapsizlar, high mortality o'limga olib borishligi mumkin bo'ladi. Endi e'tiborimizni mana bu rasmga qaratsak, pulmonar embolizm bu yerda oyoqdagi deep venous trombozdan kelgan tromboemboliya misolida tushuntiryapti. Embol keldi, ikkita iliak venalardan inferior vena cava o'tadi, undan yurakka boradi va o'pkaga kelib turib qoladi. Endi inferior vena cava filtrini ko'ryapsizlar, xuddi mana shu oyoqdan kelayotgan tromblarda ushlab qolish uchun inferior vena cavaga mana bunday filtr o'rnatiladi. Keyinchalik bu filtrda o'zi simi bo'ladi, kirib to'lgandan keyin tortib olinadi. I yana joyiga qo'yib qo'yiladi. Ya'ni bu hali massiv deep venous trombozlar bo'lganda, keyin unga har xil terapiya o'tkazganimizda tromblarda erituvchi tromblar parcha-parcha bo'lib ham oqib ketish ehtimoligi bor. Shunda mana shu filtrlardan foydalanamiz. Ana endi pulmonar embolizm davomini ko'rib chiqamiz. Demak, pulmonar arteriyalarda biror bir narsa bilan to'silib qolishi. Demak, bo'lishi mumkin foreign material bo'lishi mumkin, ya'ni begona materiallar bo'lishi mumkin. Ko'pincha bu tromb. Va yuqoridagi slaydda biz ko'rib chiqdik, u oyoqlardagi deep venous trombozdagi paydo bo'lgan tromb bo'lishi mumkin. Yoki bu tromb boshqa libo joydan paydo bo'lgan bo'lishi mumkin ekan. Demak, bunda pulmonar arteriyalarda endi tromb turib qolgandan keyin alveola ventilyatsiya bo'ladi, havo bo'ladi alveolada, lekin perfuziya bo'lmaydi. Biz buni oldingi fiziologiya darslarimizda batafsil ko'rib chiqqanmiz. Ya'ni ventilyatsiya bilan perfuziya orasida nisbat buziladi, VQ o'sha mismatchiga sabab bo'lar ekan bu. Demak, qon bormaganligi uchun perfuziya bo'lmaydi, lekin havo kirib turganligi uchun alveola yaxshi ventilyatsiya holatda bo'ladi. Shuning uchun sirasi uje VQ mismatch paydo bo'ldi, organizm gipoksiya holatga tushib qoldi. Shuning uchun dispnoya nafas olishi buziladi, nafas olishga qiynaladi, nafas yetmay qoladi. Keyin bu og'riq beradi, xuddi pleuritic chest painga o'xshab. Pleurani yallig'langanda paydo bo'lgan, pleuritda paydo bo'lgan ko'krakda og'riqga o'xshab, sanchib og'riq beradi. Xuddi o'sha havo yetmagandan keyin tez-tez chuqur-chuqur nafas olishni boshlaymiz. Taqpniya sodir bo'ladi. Undan keyin yuragimiz ham endi to'qimalarga ko'proq kislorod berish maqsadida ko'proq qon haydashni boshlaydi. Taxikardiya kelib chiqadi. Va o'zi kislorodli qonda saturatsiya tushib ketib qoladi. Kislorodning partsial bosimi gipoksemiyaga sabab bo'ladi va chuqur-chuqur tez-tez nafas olganligimiz uchun karbonat angidritini chiqarib olib, respiratorning alkalozni keltirib chiqarib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu belgilar hammasini keltirib chiqaraversak bo'laveradi birma-bir. Va endi ko'ryapmiz, agar embol kattaroq bo'lsa yoki buni boshqacha qilib saddle embol ham deb ataladi. Ya'ni bu katta qon tomirlarga turib qolib, o'pkani katta qismiga zarar yetkazishi mumkin bo'ladi. Mana bu rasmga e'tiborlaringizni qaratinglar. Demak, bu holatda o'pka arteriyasida mana juda ham katta holatdagi embolni ko'rib turibsizlar. Bu deyarli o'pkani bir tomoniga ketuvchi yirik pulmonar arteriyani o'ziniga ham to'sib qo'yishi mumkin bo'ladi. Ya'ni bitta tomondagi o'pkaga umuman qon o'tmay qo'yadi. Va endi tasavvur qilinglar, o'pkaga umuman qon bormay qo'ydi. Hamma qon o'sha o'pka bilan o'ng qorincha o'rtasida to'planib ketishni boshlaydi. Va oxir-oqibat o'pkaga qon bormagandan keyin chap qorinchaga ham qon bormaydi. Chunki chap qorincha o'pkadan oladi-ku hamma kislorodli qonni. Chap qorinchaga qon bormagandan keyin u endi to'qimalarga qon yetkazib bera olmay qoladi. Va o'ng qorinchani sayzi oshib ketadi, ya'ni hajmi kattalashib ketadi. Sabab yo'lida tromb turib oldi, endi o'zini qonini o'pkaga haydab bera olmayotgan bo'ladi. Oxir-oqibat obstruktiv shoklarga sabab bo'lib, o'ng qorinchada qon dimlanib, chap qorinchada yetarli qon kelmaganligi uchun sudden dizlarga sabab bo'lib qolishligi mumkin. Bu to'satdan o'lim degani. Demak, qancha bu tromb katta bo'lsa, shuncha o'limni riski ortib boraveradi. Ana endi buni yana laboratoriyalarda, o'sha diagnostikada tekshirishimiz mumkin. Kompyuter tomografiya bilan pulmonar angiografiya qilamiz. Ya'ni o'sha o'pkadagi arteriyalarda angiografiya qilib tekshirib ko'rganimizda mana bu holatni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. E'tiborlaringizga qaratinglar, mana ikki tomonga qarab ketayotgan qon tomir pulmonar arteriya va qon ichida oq ko'rinyapti, chunki kontrast modda berilgan qon ichida. Lekin mana shu joylarda qon kelmagan, chunki tromb yo'lini to'sib olgan. Deyarli katta darajada tromb mana ikki tomonlama ketayotgan pulmonar arteriyaning yo'lini to'sib qo'ygan. Mana shu ham saddle embol hisoblanadi, bu ham o'limgacha olib borish mumkin. Ana endi yuragini EKG qilib ko'rganimizda birinchi bo'lib sinusli taxikardiya ko'ramiz. Sinus taxikardiya degani yurak
o'sha sinar atrial tugundan ko'p impuls chiqqanligi uchun taxikardiya holati normadan ortiq urayotgan bo'ladi. Bunga sabab ko'proq qon yetkazib berish uchun ko'proq urayotgan bo'ladi. Va ba'zi bir holatlarda mana bu S1 Q3 T3 abnormalligi bo'ladi. Bu EKG da ko'pincha birinchi tarmoqda S segmentni, uchinchi tarmoqda Q tishchani va uchinchi tarmoqda yana mana bu T tishchadagi ba'zi abnormalliklar bo'lishi mumkin. Bu mana shunaqa S1 Q3 T3 deb kompleks qilib yozib qo'yilgan, lekin kamdan-kam holatlarda bo'ladi bu. Navbatdagi endi tushunishimiz kerak bo'lgan topikimiz bu Zan liniyalari. Mana shu narsani ham tushunishimiz kerak. Demak, Zan liniyalari deganda ko'ryapsizlar, mana bu rasm bilan tushunishimiz mumkin. Bu joyda qizil rangli naqa turibdi, massa turibdi, orasida pushti rangli massalar turibdi. Demak, mana shu pushti rangli massa platelet yoki fibrin, ya'ni trombatsitlar va fibrin ipchalaridan iborat bo'lgan tromb qismi. Qizil ranglisi bo'lsa, qizil qon hujayralaridan tashkil topgan bo'ladi. Demak, bitta tromb mana shu qismlardan tashkil topgan bo'ladi. Buni gistologiyada trombni olib o'rganganlaringda Zan liniyalarini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni mana shu liniyalar qizil bilan pushtini orasini ajratib turgan liniyalar hisoblanadi. Demak, har bir komponent nimadan paydo bo'lganligini ko'rib o'tdik. Xo'p, bularni bilish bizga nimaga yordam beradi? Agar biz xuddi shunday tromblarni topsak, o'lib bo'lgandan keyin odamda bu tromblar odam o'lishdan oldin paydo bo'lgan bo'ladi. Undan keyin odam o'lgandan keyin paydo bo'lgan tromblarda bunaqa Zan liniyalari bo'lmaydi. Demak, sizlar Zan liniyali chiziqli mana shu qizil pushti aralash trombni topdinglarmi? Demak, bu tromb allaqachon o'lishdan oldin kelib bo'lgan bekka. Demak, bu odam pulmonar embolizmdan o'lgan deb tashxis qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu ayniqsa sud tibbiyotida osongina tashxis qo'yishimiz uchun kerak bo'ladi. Haqiqiy odam o'lgandan keyin paydo bo'lgan tromblarda bunaqa Zan liniyali bu pushti qizil komponentlar bir-biridan ajrab turmaydi. Ya'ni hammamiz bilamiz, odam o'lgandan keyin ham qon oqishi shu joyda to'xtaydi va tomirlarda ham endi laxta paydo bo'lib qolishni boshlaydi. Barcha qon tomirlarda. Ana endi davolash taktikasini ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib antikoagulyatsiya o'sha terapiyalar qilinadi. Geparinlar yoki to'g'ridan-to'g'ri trombin yoki 10A faktor inhibitorlari. Buni yuqorida ham ko'rib o'tdik. Shularni berishimiz kerak bo'ladi yoki inferior vena cava filtrini beramiz qachonki antikoagulyatsiya terapiya contraindicated, ya'ni berib bo'lish mumkin bo'lmagan holatlarda. Aytib o'tdim, ba'zi bir holatlarda umuman antikoagulyatsion terapiya berib bo'lmaydi, chunki boshqa kasalliklar bo'lishi mumkin yoki doriga nisbatan qanaqadir noqulay holatlar bo'lishi mumkin bo'ladi. Shunda yuqoridagi slaydda ko'rdik, inferior vena cava filtrini qo'yib qo'yamiz. Natijada o'sha ko'chib ketib qolib, mabodo yurib ketganda ana shu filtrga ilashib qoladi va filtrda tozalab turiladi. Navbatdagi slaydimizda mediastinal patologiyalar haqida gaplashib o'tamiz. Ya'ni mediastinum deganda mana shu ikkita o'pka orasida yurak joylashgan bo'shliq hisoblanadi. Demak, normal mediastinal bo'shliqda nimalar joylashadi? Ko'rib o'tamiz, demak, yurak bo'ladi albatta, keyin biz ayrisimon bezimiz timus bo'ladi, limfa tugunlari, qizil o'ngach va aorta joylashgan bo'ladi. Demak, mana shu biz bilishimiz kerak bo'lgan asosiy organlar shular. Va yana boshqa yirik qon tomirlar, boshqa nervlar ham o'tgan bo'lishi mumkin. Lekin asosiylari shular deb o'rgansanglar bo'laveradi. Endi birinchi bo'lib mediastinal massalar haqida gaplashib o'tamiz. Mediastinal massalar degani shu mediastinumni qismlarida paydo bo'luvchi massalar. Ko'pincha limfomalar, ya'ni o'sha limfa tugunlarini kattalashib ketganligidan paydo bo'lgan o'smalari. Har xil o'pkadagi kanserlar, ya'ni o'pka kanserlari deganda o'pkadagi o'smalar, har xil absesslar organlardagi. Mana shular bo'lishi mumkin bo'ladi. Mediastinumda deyarli barcha o'sha kompartmentlarda. Ya'ni mediastinumni ham o'z navbatida 3ta qismga bo'lib olamiz. Anterior mediastinum, middle mediastinum va posterior mediastinumga bo'linadi. Endi mana bu jadval orqali ko'rsak, mana kompartmentlari kompyuter tomografiyada ko'rilyapti. Demak, mana to'sh suyagining orqa qismidagi bo'shlig'i anterior mediastinumga tegishli va to'sh suyagining orqasida mana timus bilan ba'zi bir limfa tugunlari joylashgan bo'ladi. Va endi middle mediastinum mana kompartmenti turibdi. Demak, mana bu o'rta qismlarini o'z ichiga oladi mana. Va shu kattagina qismi. Demak, bu yerda limfa tugunlari, perikard, yurak, yirik qon tomirlar, traxeya va ezofagustlar shu qismga tegishli. Keyingisi posterior orqa tomondagi kompartment bor. Bu mana bu umurtqa pog'onasi bilan orqa tomondagi deyarli o'sha oxiri terigacha yetib boradigan bo'shliqni o'z ichiga oladi. Demak, bu yerda neyral to'qimalar, vertebra umurtqalari va limfa tugunlari o'z ichiga oladi. Demak, kompartment deganda shuni nazarda tutiladi. Oldingi, o'rta va orqa qismlarga bo'linadi. Endi ko'rib chiqdik.
strukturalari oldida timus va limfa tugunlari. Endi bular bilan bog'liq bo'lgan massalar ham xuddi mana shular normal qayerda joylashgan bo'lsa, bularni patologiyadan paydo bo'lgan massalar o'zini joyida joylashadi. Mana misol uchun anterior compartmentda 4T degan mnemonika bor. Ko'pincha qalqonsimon bezli tiroidda buqoqlari ham oldingi qismda joylashgan bo'lar ekan. Yoki o'sha timusda ayrisimon bezli o'smalarida, teratomalarda va terrible limfoma bor, bu dahshatli limfomalar ana shu oldingi compartmentda joylashgan limfa tugunlari va timusda o'smalari hisobiga kelib chiqadi ular. Demak, mana bu jadvalda ham ko'rishimiz mumkin. Mana bu oldingi compartmentda joylashishi mumkin timusdagi har xil o'smalar, timomalar, limfomalar, mana limfa tugunlarining o'smalari. Keyin mana shu joyda timus bilan limfa tugunlarida teratoma, seminoma degan tushunchalarimiz ham bor. Keyinchalik buni o'sha reproduktiv sistemada batafsil gaplashib o'tamiz. Keyin o'sha tiroid to'qimalari, ektopik, substernal goitrlar, buqoqlarda ma'lumli qismlari shu yergacha kelishi mumkin ekan. Demak, mana shu massalarni lokatsiyasi anterior compartmentda joylashgan bo'lar ekan. Keyin esa middle compartment hisoblanadi. Bunda ko'pincha metastazlar, giatal hernia va bronchogenic sistalar shu yerda joylashgan bo'ladi. Giatal hernia haqida ma'lumotlarni gastrointestinologiya bo'limida olamiz. Ya'ni giatal hernia bu ana shu ezofagusda diafragmadan pastki oshqozonga o'tar qismida grija paydo bo'lib, oshqozonning ma'lum bir qismi yuqoriga mediastinumga chiqib qolgan bo'ladi. Demak, o'sha hiatusida grija paydo bo'lgan bo'ladi. Bronchogenic sistalar haqida biz batafsil gaplashib o'tganmiz. Esimizda bo'lsa, buni oldingi embriologiyada ham ko'rib o'tdik birinchi qismlarda. I oxirgi posterior compartmentda ko'ryapsizlar, ezofagusdagi har xil o'smalar bo'lishi mumkin. Ko'ryapsizlar, massa sifatida yoki bu massalar keyinchalik o'rta mediastinumga yoki orqa qismlarga ham tarqab ketgan bo'lishi mumkin bo'ladi. I keyin orqa compartmentda asosan umurtqa pog'onasini ko'rdik va o'sha neyrogenik tumorlar joylashgan bo'ladi. Chunki umurtqa pog'onasi ichida orqa miya joylashgan, neyral strukturalar joylashgan va neyrofibromalar mana va ko'pgina multiple myelomalar asosan suyaklarda bo'luvchi o'sma kasalligi hisoblanadi. Bu umurtqa pog'onasida ko'p uchraydi. Demak, mana shu narsalar buni hozirchalik o'zimiz bilganimizcha bilib olganimiz yaxshi, sababi bular batafsil hammasi boshqa sistemalarda o'tiladi. Hozir bizga faqatgina o'sha mediastinal massalar topilganda sizlarga berish mumkin. Anterior compartmentda, middle, posteriorda qaysi massalar borligini farqlab olishimiz kerak bo'ladi, xolos. U massalar haqida o'zi qanday paydo bo'lgan, ular haqida chuqurroq tushunchalarda o'zini sistemalarda batafsil o'rganamiz. Navbatdagi endi gaplashadigan topikimiz bu mediastinitlar haqida gaplashamiz. O'z nomi bilan oxirgi itis qo'shimchasi qo'shilyapti, ya'ni ana shu mediastinal to'qimalarni yallig'lanishi nazarda tutiladi. Va bu ko'pincha post-operativ komplikatsiyalardan keyin kelib chiqadi. Ya'ni operatsiyadan keyingi asorat sifatida. Misol uchun yurak operatsiyalarida, ko'krak qafasini yorib kiruvchi operatsiyalarda shu 14 kungacha yoki undan oldin bo'ladi. Ya'ni o'sha keyin operatsiyadan keyingi asorat sifatida yallig'lanib qoladi. Yoki qizil o'ngachda perforatsiya kasalliklari bor, yorilib ketishi yoki biror bir o'smalar yoki o'sha biror bir modda, aspiratsion modda nafas yo'liga emas, qizil o'ngachga ketib qolib, qizil o'ngachda teshib qo'yish mumkin bo'ladi. Shunda ham har xil oshqozonni kislotali kontentda yoki ovqat luqmalarida qizil o'ngachdan mediastinal bo'shliqqa chiqib turib, yallig'lantirib olishi mumkin bo'ladi. Va keyingisi infeksion qismlar, ya'ni infeksion, retrofaringeal infeksiyalar va odontogenik, ya'ni tish bilan bog'liq bo'lgan, tomoq bilan bog'liq bo'lgan infeksiyalar pastki qismga tushib ketishi mumkin. Pastga tushib turib, o'sha mediastinal bo'shliqqa yetib turib, shu joylarni yallig'lantirib qo'yishi mumkin bo'lar ekan. Ana endi xronik mediastinit degan tushuncha bor. Demak, ana shu mediastinit, o'tkir mediastinit sodir bo'lib, yetarli davo qilinmagandan keyin o'sha mediastinal to'qimalarda fibrozlashishi nazarda tutiladi. Demak, ko'ryapsizlar, shu joydagi biriktiruvchi to'qima proliferatsiya bo'lib ketib, mediastinal to'qimalar fibrozlashib qoladi. Bu degani, keyinchalik bu fibrotik to'qimalar o'sib, yon tomirdagi qon tomirlar, nervlar yoki lokal strukturalarni qisib qo'yishi ham mumkin bo'ladi, ya'ni fibrozlashib qattiq bo'lib qoladi. Yoki oldin elastik bo'lgan to'qimalar endi elastikligini yo'qotib qo'yishi mumkin bo'ladi. Va bunga eng ko'p sabab bo'luvchi organizm bu histoplazma kapsulatum hisoblanadi. Histoplazma kapsulatum bu zamburug'lar qatoriga kiradi. Demak, mana shu zamburug' xronik mediastinumga sabab bo'luvchi eng haligi asosiy o'rinda turuvchi organizm hisoblanar ekan. Demak, mediastinitni klinikasi ko'ryapsizlar, istima bo'ladi, taxikardiya bo'ladi, qonda leykatsitlar miqdori oshadi, ko'kragida og'riq va asosan bizga bilinib turadigan narsa operatsiya bo'lgan bo'lsa, o'sha sternal vaunt drenaj kelib chiqadi. Ya'ni ana shu ko'krak qafasida qanaqadir jarohat yara bo'lsa, shu joyga
drenaj oqib turgan bo'ladi, suyuqlik oqib turgan bo'lishi mumkin bo'ladi. Navbatdagi endi gaplashadigan topikimiz bu pneumo mediastinum hisoblanadi. Ya'ni mediastinal bo'shliqqa havoni chiqib ketishi. Demak, ko'ryapsizlar, presence of gas, ko'pincha havo mediastinumda bo'lishi, demak, o'zi nomigagina miqdorda havo bo'ladi, lekin miqdordan oshib ketib, havo yig'ilib ketishi pneumo mediastinumga sabab bo'ladi. Bu bo'lishi mumkin spontan holatda bo'lishi mumkin. Spontanni ko'ryapsizlar, ana shu pulmonar bleblar yorilib ketganda, xuddi pnevmotorksga o'xshab, har xil o'pka to'qimasidagi o'sha bullalar, bleblar, o'sha pufakchalar yorilib ketish hisobiga mediastinumga chiqib ketib qoladi. Yoki ikkilamchi travmalar hisobiga, ko'ryapsizlar, har xil travma to'g'ridan-to'g'ri ko'krak qafasiga biror bir narsa kirib ketib qoladi. Yatrogenik o'sha vrach xatosi va Burhave sindromi bor. Buni gastroenterologiyada gaplashamiz. Ya'ni alkogolizmga rujuk qo'ygan odamlarda o'sha qusayotgan paytda, qusish akti bo'layotganda o'sha qattiq bo'lganligi uchun qizil o'ngach perforatsiya bo'lib yirtilib ketadi. Shuning hisobiga qizil o'ngach ichida ham ma'lum miqdordagi havo mediastinumga chiqishi mumkin bo'lar ekan. Ana endi mana bu joyda ma'lumot sifatida aytib ketilyapti. Demak, alveola yorilib ketib qolganda ichidagi havo birinchi bo'lib alveola yorilganda o'sha visceral qavatga chiqishi kerak edi. O'sha o'rab turuvchi pleuraga, undan keyin parietal pleura ham bor uni o'rab turish uchun. Bu yerda aytyapti, o'sha yorilib ketgandan keyin havo asosan o'sha mediastinumga o'tib ketadi, peribronxial yoki perivaskulyar qobiqlar orqali deyapti. O'sha qon tomirlarida o'rab turuvchi shitlar bo'ladi yoki bronxlarda o'rab turuvchi pardalar bo'ladi, ana shularga yig'ilib-yig'ilib, undan keyin mediastinumga o'tib ketib qolishligi mumkin bo'lar ekan. Demak, bu narsa o'ta juda xayil narsa emas, faqatgina bilib olishimiz kerak. Endi klinik holatlari. Pneumo mediastinum bo'lganda birinchi bo'lib ko'krakda og'riq bo'ladi, nafas qisadi va ovozda ham o'zgarish bo'ladi, xuddi biror narsa tiqilganligi uchun. Va subkutaneous emfizema bo'lishi mumkin. Teri ostida havo yig'ilib ketgan bo'ladi. Demak, xuddi teri ostida havo yig'ilib ketgandan keyin bizga hamman sayni pozitiv bo'ladi. Hamman sayni deganda kardiak auskultatsiya qilganimizda, yurak eshitib ko'rganimizda krepit eshitamiz. Krepit degani o'sha havo borligini bildiradi, shiqqillash, xuddi havo yurib, haliga pufakcha u yoqdan bu yoqqa yurganligini tovushi bizga berib turadi. Mana shu narsani ham bilib olinglar, hamman sayn pozitiv bo'ladi. Va teri ostida havo yig'ilib turganligini ko'ramiz. Demak, mana shu ma'lumotlar bilan bugungi videomizga yakun yasaymiz. Demak, patologiyaga kirish qismini qilib oldik. Birinchi umumiy tushunchalarni oldik. Endi har birini birma-bir o'pka strukturasi bo'yicha kasalliklarini ko'rib o'tamiz.